Mana dada choyingiz. Rahmat, bacham. Mana qara. Ha. Tez boda moshina pulliklarni yuvib, tozalab, чётко qil. Tur. Ha, shuni мойка ga bersa yuvib beradi-ku, dada. Bacham, мойка da pul oladilar. San tegingina ishlaysan. San nima qilasan moshina yuvmay? Tur, tez tez moshina yuvman, kira qilishga ketishim kerak. Dada, qani yuvma. Чётко yuvibsiz, bacham. Endi Mana, sovqa. mana 5000. Nimaga 5000 o мойка ga 100 mingga yuvadi. Hech bo'lmasa 50 ming bering, ha? Bacham, buni man sizga moshina yuvangiz uchun berganim yo'q. Bu yerga nos ketirib qo'y, tushunding? Ket, nariga ket. Yo, bismillah. Hamsa, man bozor ichiga tashlab keldim. Yaxshimisiz? Bozor ochiq. Pulini berasizmi? Avo, 15 ming beraman. 15 ming hayotda tashlamayman man. 50 ming bersang tashlayman desam. Ey, Toshkentga boraman man 50 mingga. 30 ming bersang tashlayman. Ha, давай. Давай. Menga qarang, siz mashinani bering, man uyda bir narsam qolibdi, olib chiqaman. Ha. Qarang, mashinani rasvo qilmang yana. Chiqmadi-ku bu. Hamsa! Mana hamsoya chiqdi man. Ay, sen nimaga teshik o'rda o'tirib mashina ichiga sirib ichiga choq qo'yib o'tiribsan? Jillimisan sen? Ay, sani kallang ishlaydimi nima mosh? Ey, to'kilib ketdi. Ha, man 100 ming so'm yuvdirdim man bu mashina, Ismat. Pulini beraman, ey. Ey, 30 ming so'm puling. Ket, Ismat, man seni olib ketmayman. Ket, o'zing bor. Mashina berga kel, berga kel. Mashina tozala, o't. Bozor olib borsang tozalayman. Tozala, hay, tozala. Ket. Ket, Tozala. Bozor olib borasan? Olib boraman, tozala. Birinchi olib bor, keyin. Ketdik. Voy, dada, pul yig'ibsiz, mani uylantirasizmi yo'q? Balo qilaman, batar qilaman. Shu qo'lima pul tushdi, uylantirasizmi, uylantirasizmi deb. Moshina baloni kelgan, balonni almashtiraman deb pul yig'ibman, lekin holi yetmaydi pul. Og'ay, nimaga ner qilyapsiz? O'zi man sizga yaxshi joyga yetaman. Zo'r balonlari. Qayerda? Yuring, ko'rsataman. Ha, yur qani. Dadam aytgan magazin ana shu Asko shinalar do'koni. Hozir bu yerda balonlarni 5 ta modeliga aksiya ketyapti. Rostdan. Ha. Menga qarag'an, bacham, qaysi modellarga aksiya ketyapti? Yalla Madita, Largo Pro Max, Fortuna, Altairlarga. 5 ta modelga. 5 ta modelga ketyapti. Zo'r bo'libdi-da. Xohlaganingiz olsangiz bo'ladi. Menga qara, bacham, bu yerda faqat balonlar emas ekan aksiya. Mashina aksessuarlarga ham aksiya ketayotgan ekan. Qara, kalitka, чехол, mechigar, антирадар, keyin videoregistrator, mana shu 5 tasiga ham 004 aksiyasi ketayotgan ekan. To'g'ri aytasiz. Aksiyadagi narsalarni boshlang'ich to'lovsiz, hech qanday ortiqcha to'lovlarsiz 4 oygacha bo'lib to'lashingiz mumkin. O'z narxini. Ha. Zo'r ekanda. Dada, bera balon sotib olganingizdan keyin o'rnatib berish mutlaqo bepul. Undan tashqari 10 ming kilometr yuribsiz-ku, berkitga xizmati ham bepul. Rostdan. Ha. Menga qara, bacham, manzil esingdan chiqmasin. Qorako'l tumani Maroqat, mana гостиница bor-ku, yonida Asko shinalar do'koni. Bu aksiya 6 avgustdan 17 sentyabrgacha Askoni barcha do'konlarida amal qilar ekan. Siz qayerdan bildingiz? Instagramda ko'rdim. Yamonsiz lekin. Ketdik, balon almashtiraylik. Yuring.